mana shu oxirgi paytlardagi voqealar, ya'ni sizni hayotingizdagi sog'lig'ingiz bilan bog'liq muammolar va mana shu muammolarni aynan ovozingizga ta'sir qilgan holatlari sizni yana ham chiniqtirib, toblab bu sinovlardan chiqqaningizni ko'rib turibmiz, chunki kayfiyatingiz yaxshi, ruhiyatingiz yengil. Bu albatta hammamizni xursand qiladi va ilohim mana shu ovozlarni tez orada mana shu oltin ovozni asl holiga yana qaytishini nafaqat biz, balki millionlab muxlislaringiz tilab turishibdi. Albatta, kutishadi. Rahmat, rahmat. Darhaqiqat hayot bu sinov. Biz hammamiz bu hayotda mehmonmiz va ana shu sinovlardan bardoshlik bilan, matonat bilan o'tib, asosiy vazifamizni bajarib ketishimizdir. Meni san'atga kirib kelishim ham sinov bilan bog'liq. Chunki ajdodlarim ichida, qarindoshlarim ichida san'at bilan professional shug'ullanadigan insonlar yo'q edi. San'at e'zozlanardi. Tog'alarim, xolalarim dutor chertib, ashuralar aytishardi, o'zaro uyimizdagi yig'inlarda san'at bilan qiziqishardi. Shu narsa menga ham o'tgan bo'lsa kerak. Musiqa maktabini rubob klassi bo'yicha bitirganman. O'shanda aytishuvdiki, konservatoriyaga kirsangiz bo'ladi, sizda qobiliyat bor. Egzaminda, imtihonda, bitiruv imtihonida shunaqa deyishuvdi komissiya a'zolari. Rahmat deganman, lekin san'at bilan shug'ullanish niyatim yo'q edi. Chunki yaxshi o'qirdim. Ayniqsa matematika fani menga nihoyatda oson edi. O'rtoqlarim ko'chada to'p tepib yurishganida men geometriyani, teoremalarini yechish bilan o'ri bo'lardim. Menga shu qiziqarliroq edi. Bir sidra shu fizmatga ham kiraman, olim bo'laman degan niyatlarim ham bo'lgan o'sha paytda yoshligimda. Lekin tasodif tufayli san'atga astoydil kirishga harakatga tushdim. Bunga gazetadagi oddiy e'lon sabab bo'ldi. Ya'ni teatr va san'at institutini o'quvchilarini, abituriyentlarini qabul qilish haqidagi e'loni. Aktyor drama va kino degan mutaxassislik bo'lar ekan. Unga odamlarni o'qitishar ekan. Buni men tushunmagan edim, bilmagan edim. Aktyor bo'lib tug'ilish kerak. Unda o'rganib bo'lmaydi buni. Kasbi deb o'ylardim-da. Ya buni o'rgansa bo'lar ekan u. Degan fikr miyamga o'rnashib qolib, shu aktyor bo'laman, artist bo'laman deb harakatga tushib ketdim. Ota-onalarim ham, qarindosh urug'larim ham, qo'y nima qilasan, o'zingni o'rtin nima qilasan, yaxshi o'qiysan degan institutingga kirib ketasan. Nima qilasan dedim aynishga. Ochig'i san'atga astoydil berilib ketganim uylanishimga ham xalal bergan. U paytda san'atkorlarga nisbatan jamiyatda munosabat boshqacharoq edi. Onam rahmatli qiz qidirib, qayerga bormasinlar, o'g'lingiz qayerda ishlaydilar deb so'rashganida, o'g'lim shu teatralni institutda o'qiydi, Hamza teatrida sahna ishchisi bo'lib ishlaydi deganlar, ha, artist bo'ladilar, ha, endi shunaqa deyapti, shunga harakat, ha, bo'pti, rahmat olmay, Alloh qilgan onam rahmatli rizq yurganlar, hech kim qizini bergisi kelmagan, oxiri kelibdi qarindosh topilgan. U qarindosh aytgan, u mani avlodim bo'ladi, qizni yoqtirsa bo'ldi, qizingni nimasi bilan ishim yo'q, mani uzatib yuboraman deb shunaqa uylanib ketganman qarindoshimga. Mana shunaqa qilib shu san'atga kirib kelishim ham muammo bilan bog'liq bo'lavergan, qiyinchilik bilan. Qarangki, oxirida ham har qalay yakun yaqin,
yana muammo paydo bo'ldi, ya'ni ovozimda muammo paydo bo'ldi. Buni ham yengish kerak, harakat qilish kerak. Dublyajga chaqirib turishdi. Shu ovoz bilan men spektakl o'ynayapman. Ha, teatrda faoliyatingiz davom etmoqda. Shuning uchun yana harakat boshlandi. Endi yangicha ovoz bilan chiqyapman-da endi. Bu ovoz ham sizga yarashgan. Yo'q, he? Rahmat. Eng muhimi shu hayotda harakatdan to'xtamaslikda davom etish, sinovlarga yengilmasdan. Hayot bu harakat. Albatta, bu kuchli irodani talab qiladi. Oson emas, lekin mana shu iroda sizga yordam berib kelyapti va bilishimcha mana shu iroda o'zi yoshlikda ko'rgan qiyinchiliklar ham shu irodani toblanishiga, shakllanishiga sabab bo'lganmi deyman-da. Intervyularingizdan birida ko'rdimki, o'sha paytdagi o'sha qiyinchiliklar haqida gapirgansiz bolalik paytlarda. Ayniqsa mana o'sha 48-yil ham hali endi urushda asoratlari, jarohatlari hali uncha uzoqlashib ketmagan yillar bo'lgan. Bu davrda bolalariga oson bo'lmagan. Erta ulg'ayishlariga to'g'ri kelgan. Va ayniqsa o'sha onangiz bilan bog'liq xotiralar juda ham menga boshqacha ta'sir qildi. Bilasizmi, onam oxiri ko'nganlar meni aktyor bo'lishimga. Keyin nihoyatda mana shu yo'limni kuzata boshlaganlarda qiziqardilar. Nima qilayotganimni, qanaqa rol o'ynayotganimni. Televizorda chiqib qolsam hammani yo'qotardilar. Qo'shlaring, mani o'g'lim chiqadi, men ko'raman. Diqqat bo'ling. O'zlari o'tirib olardilar televizor. Esingizda bo'lsa, Ichki yo'q degan bitta video film bo'lardi. O'sha yerda men bosh qahramonning o'rtog'i rus Viktor degan rolni ijro etganman. Yodgor Sodiyev bosh rolda. Yodgor geroyni o'ynagan. O'sha yerda Qora dengizda plyajda sahnamiz bor edi. Uni Toshkent dengizida olishgan. Endi plyajda qanaqa kiyimda bo'lasiz? Kostyum kim galstukda yurmaysiz. Plyajda o'zini kiyimi bor. Keyin onam ko'rganlar-yu uni. Dakki eshitganmisiz? Ko'rganlar-da bir kun borsam, Afzal o'g'lim, ha, oyiz. Anu nimada chiqding-ku? Ichki yo'qda anu plyajda. Unaqa kiyimda chiqmagan bo'lam televizorga. Deb menga tanbeh berganlar. O'sha ehtiyot bo'laman nihoyat. Ona de. Ona. Nazarlik ahamiyat berishi. Mana hozir onani esladingiz. Shu mana o'rni kelib qoldi. Ona monologini juda qoyil maqom qilib o'qigansiz. Muhammad Yusuf qalamiga mansub. Bugun ko'rsatuvchi mana shu video yozuvni ham tayyorlab qo'ygandik. Hozir shuni birgalikda tomosha qilamiz. Va albatta shu o'rinda Madaniyat va ma'rifat telekanalida tayyorlangan bu ko'rsatuv va Madaniyat va ma'rifat telekanali ijodkorlariga, hamkasblarimizga va xususan Yulduz Fayziga minnatdorlik bildiramiz. Demak, mana shu monologni hozir birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Topmoq yo'qotmoqdir. Yo'qotmoq topmoq. Sen so'lib, men yashnab, to'lishimga boq. Sensiz topganimdan ko'proq yo'qotdim. Sen meni yupatding, seni yig'latdim. Sen meni yaratding, seni tugatdim. Uyalmay ona deb kelishimga boq. Sog'inch haqda she'rlar yozdim o'zimcha. Mendan peshonangda dog'lar tizimcha. O'g'ling bo'lmay o'lay, attang ming attang. Qiz tug'sang yetardi, ko'proq qiz tug'sang. Tirgak bo'lolmadim bitta qizingcha. Uyalmay shoirman deyishimga boq. Joningdan aylanay turgul jonajon, yo'l qarab bo'ldimi jigarginang qon. Boqma ko'zlarimga bemajol xasta, mening topganlarim gulmi bir dasta. Yo'qotganim senmi endi onajon, o'z etimni o'zim yeyishimga boq. Bilsang yuragimni bir alam elar, buyursang qo'limdan kelmaydi nelar. Ayt, pichan yig'aymi,
o'tin yoraymi, yerni haydayimmi, ko'k ag'daraymi? Itdek oyog'ingga suykalgim kelar, uchib-uchib mana qo'nishimga boq. Hech narsa kerakmas, bolam hech deysan, endi kech deysan, endi kech deysan. Yuzimni bosaman muzday yuzingga, onajon, zor qilib ketma izingga. O'lim oldida ham g'amimni yeysan, menchi jim taqdirga ko'nishimga boq. She'rim bitdi, xayr do'stlar, xush qoling. Bedil yashamakka o'rganmang mendek. Boring, volidangiz ko'nglini oling, ertaga kech qolib o'rtanmang mendek. Muqaddassan ayol degan ibora bor O'zbekistonda, o'zbeklarda. Meni nazarimda bu ibora birinchi navbatda onalarga tegishli bo'lsa kerak. Shu bekorga aytilmaganda, jannat onalar oyog'ini ostidadir.